أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من أسرتمنا أزرق قوانج وهيجان. بسم الله الرحمن الرحيم. أزرق درد وغمغة يغرلغن أهنگ ده أقيمن دي بلمن. A bit of romance, like all of it. Nusayba bolaligidan ko'pchilik oldida Qur'on tilovat qilib keladi. Hozir esa boshqalarga qorilik mahoratidan saboq bermoqda. Honestly, it's completely changed my relationship with the Quran. O'qituvchilik mening Qur'onga munosabatim va tilovat paytidagi ruhiyatimni o'zgartirib yubordi. Ohang chiroyli bo'lishi muhim. Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi va alihi va sallam bizni go'zal Qur'on tilovatiga da'vat qilganlar. Barcha musulmonlar namozlarida Qur'on tilovat qiladilar. Ammo mahoratli qorilar qadrlanib, ular ko'pchilik oldida chiqish qiladilar. Dunyo bo'ylab qorilarning aksari erkaklar. Indoneziya va Malayziya singari mamlakatlarda ayollarning omma oldida tilovat qilishlari rag'batlantiriladi. Boshqa mamlakatlarda esa ayol kishining erkak oldida ovozini ko'tarmasligi tavsiya qilinadi. O'ylovdimki, ayol tilovatini erkak eshitishi harom bo'ladi. Biroq Shayx Muhib meni urushib berdilar. Maryam, Islom tarixi ayol qoriyalarga to'la ekanini bilasanmi? Ayol qoriyalar islom merosi-ku. Qancha xotin-qizlar erkaklarga Qur'onni o'rgatganlar. Bu tariximizning bir qismi. Instagramda qoriyalar tilovatlarini joylayotgan Maryamdek muslimalarning soni ko'paymoqda. Ular har qanday noqulay savollarni ochiq muhokama etmoqdalar. I launched the hashtag female reciters campaign. Men female reciters, ya'ni qoriyalar hashtagi bilan kampaniya boshladim. Maqsadim qoriyalar ko'pligi va rang-barangligini ko'rsatish edi. Ayollarning ko'pchiligi omma oldida tilovat qilishdan uyaladilar. Men ularga minbar bermoqchiman. Boshlovchimi, ekspertmi, shu yerda o'z tilovatini mukammallashtirsin. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم و...